Bugün farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bir otaning ko'ngillariga quvonchlash maqsadida Uchqo'rg'on tumaniga tashrif buyurdi. Uchqo'rg'on tumani Yashaqobod qishlog'ida bugun biz mehmonimiz Mahmudxon otani shukrona kunlari bilan qutlash maqsadida musofirda Qozog'iston shahrida yurgan o'g'illari Muslimbek opalar Firzaxon opa hamda Dinozaxon opalarining nomidan o'zlarining dadalariga rahmatlarini aytmoqchi bo'lib Xorazonga taklif qilishdi. Biz bugün qo'limizdan kelganicha farzandlar bilan o'rtalarida go'zal ko'prik bo'lishga harakat qilamiz, demak, xonadonga ketdik. Qizlarimni oylab yurgan qadam bor Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor Otasi davrida boy deganlar Men otamdan boyman chunki otam bor O'g'lim bor deb Kışın kirin yürsünler Mihnatların rahatını kürsünler Uzak iller bizni dua kılsınlar Ben otamdan baymam çünkü otam var Ben otamdan baymam çünkü Yürekteki armağanlar Nafasdan ur-uradır ayıqanlar Ribat kılsa kılaversin yamanlar Ben otamdan baymam çünkü otam var Ben otamdan baymam çünkü otam Otam bor, otam bor, men otamdan boyman chunki otam bor. Assalomu alaykum. Sog'a jon, yaxshimisiz? Sog'a shukr, yaxshi, rahmat. Hayron bo'lyapti kim bugun xonadonimga kim keldi deb. Kishida bo'ldi. Surpriz bo'ldim. To'shni surpriz bo'ldi. Kutilmagan bo'ldi. Bugun bir mehribon inson hamma yaqinlarining nomidan farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasiga murojaat qilib maktub qoldirganlar. Bugun biz faqat Şu yaxshi inson bilan sizning o'rtangizni go'zal ko'prik bo'lish maqsadida bugun xonadoningizga tashrif buyurdik. Rahmat, rahmat. Kim deb o'ylaysiz? Sizlarning o'g'limda, o'g'lim, yagona o'g'lim bor-da. Bugun sizni yaxshi ko'radigan. Endi bu gapni aytish biz uchun faxrda. Har kuni tunda ko'zlar uyquda kechishdan oldin birinchi bismillohni aytsalar İkinci, Xudodan so'raydigan narsalari Robbim tongda ko'zim ochilganda davlatim otamdan hol-ahvol so'rashlik, otajon duo qiling deb duolarni olishdik. Menga nasib qilsin deb har kuni so'rovchi o'g'lingiz Muslimbek Firuzaxon hamda Dinozaxon opalarining nomidan bugun sizga o'zlarining bir kunlik rahmatlarini aytmoqchi bo'lib xonadonga taklif qildilar. Davlatim otam biz yeganda yemay yedirib kiyganda kiymay kiydirib halol luqmalar ila boqib ulg'aytirib katta qildilar, el ichiga qo'shdilar. Hech kimga zor qilmadilar. Otamning duosi sabab mana shu musofirchilikda sog'likda, salomatlikda yuribman. Bugun men o'g'il bo'lib otamga o'zim rahmatimni aytmoqchiman. Men dunyoga kelganimda otam baribir xursand bo'lganlar. Avlodimni davomchisi keldi. Mani ustunim dunyoga keldi, xursand bo'lganlar. Bugun men ana shunday otam borligidan g'ururlanib, faxrlanib, men dadamga
hayatımda bir marta gene özümün rahmetimni aytmoqchiman degan so'zlarni aytib bugün sizni bugungi shukrona kuningiz uchun tug'ilgan kunmas, shukrona kuningiz, Xudoga shukr keltirgan kuningiz. Bizni loyiha uchun maxsus tayyorlanayotgan mehr to'rtimiz bor. O'g'lingiz maxsus buyurtirdilar, mana shu davlatim, otam shirinligi siz uchun bugun olib keldik. Eng katta orzuingiz nima? Eng katta orzum shu bolalarimni orzu-havasini ko'rishdi. Umrlari uzoq bo'lsin, ko'p yashasin baxtimga va onasi ko'rmay o'tib ketib qoldi. Endi ularga yuraymi endi? Shu meni maqsadim. O'g'lingizni go'zal niyatlari bor ekanda. Umr uzoq bo'lsin. Bittas eng ulug' niyatlari bu hayot armon qiladigan narsalari. Siz bilan birga hajga bormasalar, bu armon ekan. Xudo xolasa yaxshi niyatlar ila musofirchilikda yurimman. Alloh bergan mana shu 2 yil kamni otam o'tkazib olib, birga hajga borib, hoji ota qilish niyatim bor. O'zim ham hoji bo'lish niyatim bor deb bugun siz uchun niyatingiz. Mana shu Kabatullohni yubordilar, mana shu Kabatullohni bugun qabul qilasiz, topshirib qo'ying. Rahmat. Keling bittasi ko'rsatib qo'yalik. Bismillah. Mana shu go'zallik siz uchun o'g'lingizni sovg'alari, tagida haj umra safari uchun tayyorgarlik. Bu hola tayyorgarlik qilasiz, birgalikda yana yilga hajlarga boring, opa topshirib qo'ying. Shukrona kelingiz muborak bo'lsin. Rahmat, juda xursandman. Umr uzoq bo'lsin. Bitta telefon qilib turinglar. Hamda Muslimbekni farzandlari Bilolxon bor ekanlar. Bilolxon ha? Qani Bilolxon? Ke Bilolxon. Bilolxon uchun dadalarining tug'ilgan kunlari yaqin ekan. Bitta 23-chi kuni kechki tug'ilgan kunlari Bilolxon uchun. Qani Bilolxon sovg'asi olib kiringlar. Olib kelinglar Bilolxon sovg'asini. Ana u samokat. Ana. Bilolxon mana sovg'a sizga dadangizdan, o'pdimi? Yoqdimi? Ha, siz uchun yana bir sovg'amiz bor. Ham jismoniy mehnat, ham sog'lom yurish uchun inson ko'proq velosiped minib turish kerak. Masjidlarga chiqqanda duo qilib, o'g'lingiz chiqadi, mana shu velosipedni ham o'g'lingiz bugungi shukrona kuningiz uchun sizga sovg'a qilib jo'natdilar. Bugun farzand ulg'aytirgan ekansiz, farzandga go'zal tarbiya bergan ekansiz, bugun mana mehnatlaringiz samarasida. Ulanona deylami? Qilyapsizmi? Bitta qilingchi. Bitta telefon qilib beringizga. Ya Allah hazır Allah Allah bütün kütüyep geldi bizden köp kütüler yok oğa. Ne madde semat ne de sürpriz sürpriz var bizlerde. Bugün nanciden bir kütüyep geldi bula. Yani bir telefon kıpırın içe hareket kıpırın. Bitti özlerini niyetlerini işte Ali biz herkese güzel söz etkenimiz bulan özlerini niyetleri başkaça. Olib keling, mana bitta nimaga tushirib qo'ya berib turing. Chaqiruvini bitta bosib nima qilib qo'ya. Biz hozir musofirdagi farzandga telefon qilishga harakat qilib turganmiz. Niyatlarini eshitmoqchiman men. Qani? Harakat qilamiz hozir bog'lanishga. Men afsus bog'lamadik. Opa kelinglar. Ikkita singillar opalarimiz kelinglar. Dildagi niyatlar dadangizlarga. Bar niyat bor dadamda. Ha, to'g'ri. Bittadan so'z aytinglar, menga boshqa so'z keramas. Dadajon sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting bo'ldi. Dadajon sizni yaxshi ko'raman. Hamisha biz baxtimizga doim sog' omon bo'ling. Onam qolgan umrini sizga qo'shib bersinglar. Men ham sizni yaxshi ko'raman dadajon. Baxtimizga doim sog' omon yuring. Uzoq umr ko'ring, hojiga boring. Bizni loyiha nomi opalar farzandingizdan sog'inchli quchoqda. Bu hammasi kirgan xonadonimizni yosh ko'ramiz, bu sevinch yoshlarida. Farzandlar ota-onasiga mana shunday rahmat aytayotganligidan quvonadi. Ota esa farzandiga bergan tarbiyasidan quvonadi-da. Ikkalaringiz bitta bag'ringizga mahkam bosib qo'yinglar. Doim yuzga kirganlarda ham mana shu shukronalikni quchoqlab tabriklash nasib qilsin ilohim sizlarga. Tog'ajon, biz duo o'rganganmiz. Musofirdagi farzandingizni, yaqinlaringizni bitta duo qiling.
İlahi amin. Allah-u Teala ferzetlerim diyem, ömürlerini uzağa, rızklarını ulu kusun. Şu misafir yürgen oğlum diyem, Allah hem işi üspanahı da esiresin. Sağ salamat, beş kez isen ama işle bahrimizde sağ salamat isen ama kayıt kesin. Sizler diyem Allah ömürlerini de uzağa kısın, rızklarını da ulu kusun. Bundan hem çıralı günlerde, çıralı nümelerde uçuraşı veriyor. Allah hem işi işleyin, umutlarını da versin. Allah'a ekip.